Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamoliddin Ochilov. Hurmatli do'stlar, bugun biz Toshkent viloyati Qibray tumanidagi Shora chorva mol bozoriga keldik. Mol bozorini ko'rsatib chiqamiz sizlarga, hurmatli do'stlar. 18/1/2020 do'stlar. Videoni ko'ringlar, o'zingiz baho berasizlar. Sizlardan like kutib qolamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsalaring, podpisa qilib o'tkazsin. Qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar, hurmatli do'stlar. Hurmatli do'stlar, ro'yxat boshladik, hurmatli do'stlar. Novasimiz mana bu yerda sotilyapti. Hurmat bo'lsa ko'rpagalaring o'ta erik buqalardan. 40 million so'm naqd so'rayapti egasi. Hali savdo bo'lmadi. Oqbosh bo'lsa kerak menimcha, egalari bilmas ekan, qoralasin. Qidayda 1 tonnadan osh chiqib qoladi mana shu. 1 tonnadan osh chiqib qoladigan buqamiz. O'ta eriklarda ko'ryapsizlar. Yana bu yem yeydigan holati bor. Xullas yem yesa vashi zemir ketadi. Suyagi erik o'ta. Ko'rsatsizlar. Hali savdo bo'lmadi, hurmat bo'lsa, mana endi tong otdi. Hozir savdo bo'lsa, bilamiz qancha qilar. Hop, bu yerda mana hurmat do'stlar, sizlarga sigirlarimizni ko'rsatib o'taman. Shved paroda sigirimiz mana, ko'rib turibsizlar. O'ta erik sigirlardan ekan mana. Bolasi 3-chi bolasi ekan, xunajincha mana. Bolasini ko'rsatib bersizlar. Ana bolachasi. 3-chi bolasini sotilyapti do'stlar, 30 million so'm baho aytilyapti molimizga. Savdo bo'lmadi aka. 25 million. 25 millionga bergansiz. 25 million so'm baho bo'libdi, berishmadi. Ustini eshitadi desak, 35 ta, 36 ta, 30 ta. Ha, hurmat do'stlar. Yerlarni ko'rsatdi, best show deyishyapti. Xohlagan odam kelib sovib ketaverar ekan, hech qanday odam tanlamas ekan, kelib bemalol sog'ilaverar. Aka, ishqozlariga nomerni qo'yasizmi? Nömer şartmasa? Nömerleri yok, hürmet dostlar. Peki, yaşına bunu yapma. 35 de geçe üstü bir ayken. 20, bunu bölüşü 28 ile bir orası. 28 ile bulsa bir orası. Bana hürmet dostlar. Hakikaten mal mesela ben ola kendim. Hürmet dostlar, nömerleri yok. Şiddet satılı gitmek. Tomoshabinlar, Galishteyn sigirlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana Galishteyn paroda sigir sotilyapti. Nechta sigir bor? 3-chi bolasiga bug'oz, ha? 3-chi bolasi. Ha, bu qisir ekan, hurmat do'stlar. Ha, qisir sigirimiz Galishteyn. Narx qancha bo'lyapti aka buni? 15 million so'm, ha? 15 million so'm. Savdo qilmadi? Savdo qilmadi hali. Bunisi bu ham Galishteyn. Bu birinchi xonim, bolachasi mana, ko'rib turibsizlar hurmatli do'stlar. Xunajinchami? Bu qachon? Xunajincha. Suti nechta aka bu? 25 litr birinchi xonim. 25 litr sut beradi birinchi xonim mana. Mana yerlilari hurmatli do'stlar, ko'rib turganlaringdek tarang bo'ladi. Narx qancha bo'ladi? 25 million. Bu 25 million so'm, ha? 25 million so'm aytilyapti. Savdo qilinadi? Savdo bo'lmayapti. Bunisi ham sizdan? Bu bug'oz. Senta? Yo'q, bu angliski paroda. Ha, angliski. Angliski paroda deyishadi, hurmatli do'stlar, mana sotilyapti. Bu bug'oz ekan. Nechinchi bu? Birinchi qorin. Birinchi qoringa angliski molimiz bug'oz. Bo'ladi. Bunajincha bu hali. Narxi? 25 million. 25 million so'm, ha? Narxi 25 million so'm. Buni savdo qilmadi aka? Mana shu 45 million qilishdi. Ha, shved bilan buni 45 million qildi. Bermadingiz. Nechta sut beradi mana shu tuxumni? 20 ta berib qoladi. 20 ta berib qoladi. 20 ta berib qolar ekan. Bunisi ham aksizlar-a? Yo'q, yo'q. Bu sizdan. Bo'ldi, mana shu akamizning mollari, xudo xolasa sizlarga ko'rsatib o'tgan firmalari ham bor, o'tamiz xudo xolasa. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga Galishteyn parodani ko'rsatib o'tamiz. Mana bolasi 3-chi bolasi ekan. Bolasi xunajincha ekan aka. Bolasi xunajincha. O'tadi. Suti nechta edi? 25 litr. 25 litr sut beradi mana hurmatli do'stlar, Galishteyn parodan. E'tiborlari yaxshi, o'rtacha mana. Yo, ozinam emas, yo semiz ham emas. Galishteynlar sutni yaxshi beradi, bilasiz. Yetki anaqa yo'q bo'ladi. 30 ta ham beradi. Narx qancha dedingiz?
27 milyon dolar. 27 milyon som narxi aytilyapti. Na, savdo qiladi? 21 million. Assalomu alaykum. 21 million som qilib to'xtirmadi do'stlar, mana 25 litr sut beradi. Hop, hozir nomerlarni so'rab ko'ramiz. Agar bersa, ona qilamiz. Toksan yettilik. 445. 21.44. 21.44. Bo'ldi. Ana shu nomerda bo'ladi akamiz. Qo'ng'iroq qilib ko'rasizlar. Bo'lmasa bo'ladi. Bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga mana shved poroda mollar ko'rsatdim. Egalari shuna deyshat. Shved bo'lishi ham mumkin deyapti. Aniq bilmaydi. British qoringa bo'g'os mana ko'rib turibsizlar. British tug'ishga bo'g'os. O'ta yirik mollardan bu ketay degan. Tanasi ham vashi boshqachada, ular turishini qarang, chiroyli. Ularda buna do'sa narx hozir savdo bo'layapti, adashmasam, g'idetni 30 million so'm aytilyapti menga. Hozir juda katta savdo bo'layapti hozir yerda. Akamizdan bu yoqda mana mollar ham bor. Mana ham shoxli, mesli paroda bo'lsa kerak. Mana ko'rib turasiz, birinchi tug'ishga bo'g'oz. Shovqin bo'lib ketdi. Birinchi tug'ishga bo'g'oz. Ular kamida 20ta, 25ta sut beraveradi. Birinchi tug'ishga bo'g'oz mana. Bu ham shu kam 30 million menimcha aytilayotgan bo'lsa kerak. Tomoshabinlar, mana egalarini topdik. Mana endi boshqatdan ko'rsatib o'tay. Bu qanaqa paroda? Nemis, ha? Nemis ekan, hurmatli do'stlar, mana. Nemis. Birinchi tug'ish, ha? Birinchi tug'ishga bo'g'oz, mana. Qanchada tug'adi? 23 millionga bermadingiz. 23 million so'mga bermadi, savdo bo'pti. O'zi aytilishi 27 million. Nima? 27 million so'm aytilyapti ekan, hurmatli do'stlar. Nemis paroda, mana, ko'rib turibsizlar, o'tdi boshqacha. Aka, bermaganingizga berib yuborasizmi shuni? Nech pulga berib yuborasiz? Ishqozlar. 25 million bo'lsa berib yuborasiz, ishqozlariga. 25 million so'mga berib yuboradi. Endi tug'adi bu, tug'magan hali. Bilmaysizmi? Qachon tug'adi? 20da 25da beradi-da. 20da 25da berib yuboradi. Bo'ldi mana. Ana shu nomerda hozir aytib yuborasiz oxirida. Bular ham mana akamizdan. Ana hurmatli do'stlar, bunisi farodasi. Ya nemismi bu? Ukrainski. Hurmatli do'stlar, rossiyski bo'ladi, ukrainskida ko'pchilik shuna deyapti endi. Bu ham shu. Bu ham shu narxmi? Telefon nomerini yozib oldingizmi maqsad? Yo'q hali. 460 1606. Albatta. Hazlashyapti. Hozir aniq nomerlarni aytamiz. Bu 25 litr sut beradi, ha? Narx qancha desiz? 27 million. 27 million so'm. Hurmatli tomoshabinlar, egalari narxi ketib qoldi. Xo'p. Egalari shoshib yuradi bu yerda bozorda, ko'rib tursizlar, bozor endi kimdir mol olay deydi, kimdir sotay deydi. Xullas bozorda videoga olishni o'zi bir qiyin masala o'zi. Egasidan so'rab olish boshqa deganda. Egalari ketib qoldi, hurmatli do'stlar. Bu ham shu birinchi tug'ishga bo'g'oz. Mana hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar yerlar. Endi mana anaqaga kelyapti. Ma'lumoti yo'q lekin. Bu ham shu 20 litrdan oshib beraveraman shu ma'lumotlar. Hurmatli do'stlar, o'zingizni mesli paroda sigirlarni ko'rsatib o'tay sizlarga. Mana ikkinchi tug'ish. Ikkinchi, to'g'ri? Mana shu ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasiga mana. Yonda mana bunaqa. Xunajincha ekan bolasi, mana ko'rib turasizlar. Suti nechta buni aka? 15 ta. 15 litr sut berar ekan mana. Mana yerlari 15 litr sut beradi mana. Narxi 16 million. Narxi 16 million aytilyapti. Buni aka savdo qilamizmi? 15.5 qilishdi. 15.5. 500 ming o'tib bermadingiz. 500 ming o'tib bermayapti mana. 15.5 ga bermayapti. Savdolanay dersa aka, ishqozlariga nomer aytasizmi? Ha, nomeringizni aytasizmi? Bo'ldi, nomerlari yo'q, hurmatli do'stlar, shu yerda sotilib ketadi mana. Bu
Bugün günahlar. Hürmet dostlar, sigirlerimiz. Yani kursiyatı ötürü ama bu yüzümüzde mesne parız. Bana hürmet dostlar. Yine bola sigirimiz. Bu birinci bolası? Üçüncü bolası. Üçüncü bolası. Üçüncü bolası bana. Ana sütler ki. Bir moral sağlı uğrayken. Buladı, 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 buladı. Turtları, turtları uyuyan sağlar ki. Ana, hürmet dostlar. Ana, ıskına sütler. Buladı, buladı, okey, buladı, buladı. Turtu uyuyan sağlar. 20 litre bir rakı var. Olası, hürmetin içi. Ana, yürüse, kursat peşinde. Bana, bana, bana. Uter reken de yelini yap çünkü. Şkozlarına kursat öte yapmış bana. Mehmetlerimizin koyağımız. Şokun buket bozu. Bana, bolasını onu yapın için. Bola, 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 bola. Turistler malımız öte başka çamallar. Ben aferin dostlar. Çok. Narx kaç yok ya bunu? 22 milyon. Narx 22 milyon son. Narx 22 milyon. Özümüzde nesli sigirlerden. Hasan Hüsallerden. Hasan Hüsallerden ne? Evet sonlar aynı. Nömer lan koyu da sana. Nömer. Nömer. Kısa nömeri ne? Nömerde şu an 99'lik 856 59 30 böyle 856 59 30 99'lik muhtereyim oğlum muhtereyim oğlum ana hürmet dostlar başkaça sigara ekende bu çiroyli ekan bolani ham zo'r beradi bular buni bola sutni nechtadi sutni sutni 20 ta okey sutni 20 ta 20 ta shuni sog'ib beramiz o'tib ketishadi okey bo'ldi bo'ldi juda yana o'tishlaringlari bor yengil tuqqan bog'ozlari bor bo'ldi bo'ldi savdo bo'lsa mana qana qilaverasizlar hurmatli do'stlar mana sigirimiz birinchi bolasi mana bolasi bilan sotilyapti 20 million baho bo'pti sigirimizga sotilmabdi bermabdi ekanmiz bunisini 21 million baho qilyotgan berishmayapti ekanmiz yigirma litr sut beradi birinchi qoringa bunisi ham birinchi qoring ikkinchisi bu ikkinchisi bu hammasi o'zimizni ham bor o'zimiz ana hurmatli do'stlar 20 ta sigir. Birinchi qora. Mana 50 lar ko'rsatib bersizlarga. Boshqa chekan. Yo'q, ana akalarim savdo qilyapti. Bunday qaragan o'ta chiroyli mol ekan lekin. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? O'ta boshqacha. Xo'p. Ana hurmat. Hurmat do'stlar, mana nomerlarni berishadi. 90'lik 332 332 45 55 90 kiloymi? 90'lik 90'lik ana hurmat dostlar oling bo'lsa shunday bo'lsin deydi aka hormang birinchi turish ekanda mana ishqibozlar qo'ng'iroq qilaveradi bemalol bemalol qo'ng'iroq qilaveradi mana sotilib ketmasa olaverasiz hurmat do'stlar mana birinchi bolasi mana novvoz chekan mana galishda emporada deyishyapti ola bo'lardi galishdada qorasi ham bor ekan endi chachib ketgan deyapti hop birinchi bolasi 25 litr sut berar ekan 25 litr mana bolachasi ham boshqacha mana ko'rib turibsizlar novvoz chekan bu 20 qancha deyar ekan bu narxi 30 milyon son, 30 milyon son ne soruyla yaptı mı? 30 milyon son. Soda kınadı mı? Kaça kaldı? 23 yarım. 23 yarım kılışı yaptı. 23 yarım gibi bir mi yaptı bana? Hürmet dostu. Hürmet dostu bana Kürt dostu. Üçüncüsü gibi boğaz mı? Böyle üçüncüsü gibi boğaz mı? Simentaller ha? Simentaller. Bir de simentaller. Kesin gelişti. Simentaller. Üçüncüsü gibi boğaz ekin Hürmet dostu.
ekeni vaqti yo'q. Narxlar. Hurmat bo'lsa 22 20 narx qo'yilgan ekan bolalarimizga. Savdo bo'lyapti hozir. Hop, kami bor. Sotilyapti bular. Uchinchisiga bari bo'g'os mana ko'rganlaringizdek. Do'stlar, mana Galishdan paroda sigirlar. Sotilyapti bu yerda mana 25 million so'm aytilyapti. 25 million. Aka buni savdo qilmadi. 22 million qoldi. 22 million so'm bo'lyapti, baho bermayapsiz. Sutni nechta? 24 ta 25 ta sog'ladi. 24 ta 25 ta sog'ladi. Bo'ldi mana. Yesa sog'laveradi, ha? Opa, uydagi chiqib qolasan. Mana hurmatli do'stlar. Mana. O'ta boshqacha mo'lagan bu. Tanasi ham toza. Xo'p. Hech pulga bermayapsiz. 22 millionga bermayapsiz. 22 million so'mga sotilmayapti. 25 ta o'tib berasa ekan bu. Nomerlar aytasiz, qanday? 99. 99lik 3 8 44 77. 99. 99lik. Bo'ldi. Ana shu nomerda bo'lgan ekanmiz. Qo'ng'iroq qo'yaverasan. Bundan zo'rlari ham bor edi. Mana hurmatli do'stlar. Xonimizni bu yoqdan ko'rsatib sizlarga. Hurmatli do'stlar, Galishdan paroda sigirimizni ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana 24 million so'mga olinibdi mana. To'q bug'oz, ikkinchi bolasiga bug'oz. Mana. Mana yerlarini ko'rsatib beraman. İkinci bolasiga to'q bug'oz sigirimiz. Xotini Galishdan deyapti, endi Galishdan boshqa parodaga ham o'xshab ketadi mana. 24 million so'm bahoga olingan sigirimiz. O'ta rahmonlardan hurmatli bo'lsa, ko'rib turganlaringiz. Qani bu yoqqa yurvarsiz ozgina. Mana hurmatli bo'lsa, arqalarni ko'rsatib bersin. Boshqacha paroda bu Galishdan emas. Mencha. Do'stlar, mana sigirimiz sotilibdi, mana yana bola. Bolasini qarang buni barraligini. Bolasi vasharagina ko'z tegmasin. Mana qarang bolasini. Juda boshqacha bo'l ekan. Bu hali semental boshqa bundan ham zo'r ekanda bu. Chorni yakuladi deb aytayapti egalari, endi chorni yakulamiz. Boshqa 18 million 200 ga. Ketdi mana 18 million 200. Chiqaraman, chiqaraman, chiqaraman. Mana hurmatli do'stlar. 20 million so'mga olingan bo'ldi. Yana ko'rsatib bersizmi? Juda boshqacha bo'lgan lekin bormi bu? Va qarang ketadi. Va bolachasi mana. Ikkala buzuvchiga bir qaranglar mana. Bu bolasi bu, bu bolasi bu. Ikkinchi tug'ishga sigirimiz. Nechta bo'g'oz bo'lsa kerak? 22 million so'm baho aytilyapti molimizga mana. 22 million so'm. Bunisi xabaringiz yo'qmi? Nechta bilan asha? Ularni bilmayman, hali o'qib biladi. Ular biladi, ha? Xo'p, egalari 22 million so'm baho aytilyapti, hurmatli do'stlar. Bu birinchi qorin ekan, hurmatli do'stlar, ana shu turgani. Bular 22 milliondan aytilyapti. 22 million so'mdan. Hurmatli do'stlar, mana bu semental ekan mana. Boshqachasi mana. Iragidan. Zo'ridan mana. Nechinchi tug'ish aka bu? Bitta tuqqan. Bitta tuqqan bug'oz hozir, ha? Ha, bitta tuqqan. Bug'oz emasmi? Ha, kuylayapti. Bug'oz emas, hali kuylayapti. Kuylayapti, ko'ring. Mana hurmatli do'stlar. Sutni nechta buni? 18 ta kami. Kam 18 litr sut beradi mana, hurmatli do'stlar. İkincisiga bo'g'oz bo'ladi yaqinda, xudo xolasi qochib bo'lsa. Bugun baxtli. Soda qilmadimi? Ha. Soda bo'ladi bunga. Nech so'raga? 20 so'm. Buni narxi 20 so'm, ha? 20 million so'm. Bunisichi? Ukrainka. Bu ukrainka. Boshqacha turib oldi va siyib oldi. Ukrainka paroda. 5 ta sutib oldi. 3 oylik bo'g'oz. 3 oylik bo'g'oz? Nechinchi tug'ishga? Bitta tuqqan bu. Bitta tuqqan. İkincisiga bo'g'oz. İkincisiga nechta sut beradi aka bu? Hozir 15 ta. Hozir 15 litr sut beryapti, ha? 15 litr sut beradi, hurmatli do'stlar. Buni savdo qilmadimi aka? Quvatda, quvatda. Quvatda.
Bu ne sizce ya ki bunlara? Bunlar ne etmek değil mi şuna? Bu ne 20 soru. Bu gel işte ne? İsrail. İsrail iski. O bola sana bu kaça? Ona bola ge? Ona bola ge 20 soru ya. 15 de sütü var. 15 de sütü var. Ben aklımda sizden bir yalın kursatı diye misin? 15 de sütü var. Bunlar ya mısın? Ha ben de. Bunlar ya ben kendim. Bu hem İsrail iski. Ya bu simental çarşı. Simentalın çarşı yani bu. Birinci kağıt. Birinci kağıt bana bola çarşı. 18 de 20 sütü var. 18 de 18-20 test verildi. Narxi qancha? 23,5. 23,5 million so'm aytilyaptimi, ha? Yillar hurmat do'stlar. Bu ham akamizdan, mana hurmat do'stlar. Bu shohli ekan, ha? 21,5 so'ram. Bunga 21,5 million so'm so'radi. Yarmali bo'g'oz. Aha. 2 yarmali bo'g'oz. Usti? Nechta? 17-18. Usti 17-18 da. Qo'ng'iroq qo'rorasizlar mana shu akalarimiz hamma hammasi sotilyapti. Ya, bu yerda ham bormi? Mana bu yerda ham bor ekan, hurmatli do'stlar. Bu 17 ta suti bor, ikkinchi qor. Ikkinchi qoringa o'zimizning parvoda bolalardan. Bu bolasimi bu? Erkak. Bolasini sotilyapti. Erkak. Narxi qancha dedingiz? 19. Bu narxi 19 million so'm, kami bor. Ham bo'g'oz. Bu bo'g'oz 7,5 ming, ikkinchisiga tug'adi, 25 ming. Bunda boshqa rehma olmagan mana shu. 25 litr. Mana hurmatli do'stlar, 25 litrgacha sut beradi bu. 25 litrgacha sut beradigan. Zotan mali bo'ladi. So'ydingmi? Harakatlanmaysanmi? Zotan nima deysiz uni? Zoti qanaqa? Bu ham o'sha rossiyskiy parodalardan ekan hurmatli do'stlar. Narx qancha buni aka? Kiloni 45 so'm. Mana ikkalasiga. Mana ikkalasiga 45 million so'm. Mana shu to'g'risidan olsam bo'ladimi mana shu? To'g'risidan olaylik. Ikkovi ham 25 litrdan beradi. Ikkovi ham 25 litrdan beradi. Mana hurmatli. Bittasi ikkinchisiga, bittasi uchinchisiga bo'g'oz. Yaqinda tug'ay deganlardan. Ma'murisi. Bunisi ham qoldi, bittasi qoldi. Bo'g'oz bu ham. Birinchi qoriga bo'g'oz. O'zimizni parvozadan bo'lsa kerak. Narx qancha buni aka buningizni? Bunisini qancha deb berasiz? 15 million so'rayapsiz ekan. Aka, Adelnaga qancha bo'ladi bu mana ikkalasi? 39 ga bermayman. Ikkovini. Yo, bittasi nechi pul bo'ladi? Bittasi. Bittasi bo'lsa 20 ga 19. Ha, 20 million, bunisi 19 million bo'lyapti. Nargis 19 million. Ha, qilyapti, bermayapsiz. Nomerlarni aytasizmi ish qo'zlariga? 97lik. 97lik. 780. 780. 87-24 nomerlari akamizni qo'ng'iroq qilib olasizlar bir-bir. Qirqtali ham bor. 40 litr su beradigan bor, ha? Bir ko'rsatamizmi, bor aka? Mana. Ha, bir o'tib ishqozlariga. Akamizni firmalari bor, bir qo'limiz tiyib qolsa qo'l timiyatida borishga. Bir borib ko'rsataman sizlarga, ko'rib olasizlar. Ha, mollarimiz. Shuncha mol akamiz mana. Oldindan ham ko'rsatib qo'yaman, ha, bir. Oldindan bir ko'rsatdi. Mana shundan boshlanadi. Ko'rsatib boramiz sizlarga. Mana shundan boshlangan hurmatli do'stlar. Narxlarni aytib o'tdik, esimda yo'q hozir. Oldindan ko'rsatdi. Hamma mol akamiz. Mana bu o'sha irigidan. Tepadan olsa irik ko'rinadi, deyapman. Tepadan ham ko'rsatib sizlarga. Mana bolachasi. Bolachasi bu. Xo'p, mana mana shu yergacha akamiz mollari. Qo'ng'iroq qilib o'rasizlar bir. Uylarni yana bor ekan, bir o'tamiz xolos.